Assalomu alaykum adasi, yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum onasi. Nima bu? Bular sizlarga qozon kabob olib keldim. Ana shuni hozir adam bilan o'zim do bo'lib yegan. Xo'p. Men ovqatlanib keldim. Azgina ishlarim bor, o'sha ishlarimni qilishim kerak. Issiqqan ekan, yeyishmisiz? Yo, ishlarim bor onasi, men ishlarimni qilmasam bo'lmaydi, juda ham zarur ishim. Xo'p. Qozon kabob yegancha har odam qozon kabob yemasa ham bo'ladi. Rultan ham tish chiqmaydi. Ey, bu ham qaynay qolmadi. Ey, qaynamasa ham bo'ladi. Adacan, ovqat qilishga ulgurmagandim deyin. Kelib qizim, kelib. Bismillahirrahmanirrahim. Onasi, mana kimlarni qo'liga tashlab ketding? Hozir. Voy, hozir kim bo'ldi ekan? Voy, assalomu alaykum akajon. Voy, kinay yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Yaxshi. Yaxshi keldinglarmi, charchamay? Voy, aytib qo'ymabsizlar-da, hozir 1 minut. Ada, uzra. O'g'lingizga kerak mashin shunda. Olib qo'yaylik. Voy, nima turibsizlar? Kiringlar. Rolton kimga? Ha, ana ovqat qilishga ulgurmagandim-da. Ha, adasi? Keling, kiringlar, kiringlar. Voy, qarash. Assalomu alaykum, ada. Turmang, turmang, turmang. O'tiring. Tuzumisan? Rahmat. Qanaqasiz o'zingiz? Rahmat, o'zing yaxshimi? Tuzumisan? Charchamasan? Kelin, bolalaring yaxshimi? Tinchmi? Qanaqasiz o'zingiz? Nevaralar mol kelmadingmi? Ha, bog'chada hammasi. Ilohimni tezlik solib bersin inshaalloh. Allohu akbar. Tuzumisiz? Akajon, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum adajon. Rahmat. Ko'pchilik yaxshimisiz? Alhamdulillah, yaxshi. O'zingiz tuzumisiz? Men qarashib boraman sizga. Keling. Rahmat. Sog'lig'ingiz charchamasdan. O'zing tuzumisan? Yaxshisizmi? Charchamayapsanmi? Nevaralarim katta bo'layaptimi? Rahmat. Yuringiz qanaqa? He. Dorlanchoqmi? Rahmat. Toq-toqni qarab tursin o'zingizga. Yaxshi, Allohga shukr. Dorlaringiz bormi? Bor, bor o'g'lim, dorlarim. Ye. Hey. Aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Kena assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qanaqasiz? Ha, nima bu kelishingizdan oldin aytib qo'ymaysizmi menga? Surpriz qilinglar, adam sog'inadim. Ha, onasi. Menga qara. Boy olib kelgan qozon kabobimni hali ochmagan bo'lsang, tez menga qilib suzgan. Bir mazza qilib o'tiraymiz. Qozon kabob. Qozon kabob? Ha, olib kelib qo'ydim. Rotayib o'tirdinglar-ku. Rotan? Rotayib o'tirdinglar. Yo, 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 yo. Onasi menga qara. Borginda shunday qozon kabobni suzib olib kelgan chiroyli qilib. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ada, hozir kelman, shunda gaplashib olay. Hozir hal qilib olay shunda. Aka. Xo'p, nami? Ana bu yerda tinchmi? Ha, qarab kel. Nima xizmat aka? Tinchlikmi? Adam rotni yeb o'tiribdi-lar. Biz yoshligimiz edi, bizniki demasdan bizga ro'y ko'rmagan narsalarni hozir ham berib qo'yibsan aka. E, bu nima deganingiz, aka? Hamma kelib, shunda kirsam rotni yeb o'tiribdi-lar. Aka, rotni yemaydilar, men adamga qozon kabob olib kelib qo'yganman. Qanaqa rotni yeydilar? Sen aldaganimda menga foyda bormi? Toshlimizga bizga yedirmasidir o'rtinni.
Onası! O, nabi? Kaç gidi? Nabi, adası? Kaç gidi? Ben yakarı. Adam, rultun yuvatılam, kozan kovap mı? Ben kozan kovap op kip koyup, sanki ettim. Onası, adam bilen bir geliydi, yuvalların dedim. Doğru mu? Adı can, rultun yuvatılı. Nime rultun yedilim, ben sanki kozan kovap op kildim ki adamı sobergen, yesin dedi. Yo, madem ettim, adı can. Şimdi kozan kovap durgen de rultun yemeyi sıkıdıysam, bence ağırlığı kıladı, yağlı avukat dediler. Hani yengilere avukat vereyim dediler. Rultun durgen eken, rultun versem aile mi? Desem, hın dediler, uzları soradılar, birdim. Aka, aytajonsi, hiç qozon qolib turgandir, o'tin bermayman-ku, aytajonga. Odam yomon xijolat qildingiz aka, men xijolat bo'lib ketdim, o'zlari xohlabdi ekanlar. Yo, endi odam yoshlari ham katta. Yoshlimizga deydirmasdi. Yo, men ham shunga hayron qoldim. Mayli, bo'l, bor ishing qilsin. Kim ochib ketdi o'shani ko'rib? Bo'l, bor, ishing qil, ishing qilur. Endi aka, tushunmam sandan. Aka, noto'g'ri tushunmay ko'rasiz, odam uning ustiga yoshlari ham katta, yo o'zlari bir o'zlari qolgan uning ustiga. Tutib ketdi. Ha, aka, nima men odamni chetga surib qo'yamanmi? Xuddi shunaqa deb tuyuldi hozir. Yo, unaqa tuyulmas, aka, ko'rasiz, odamni o'zlari qozon ko'p og'irlik qiladi. Shuning uchun bir yengilroq ovqat bering degandan keyin rolton turgani beribdi ekan. Aka, unaqa o'ylamang, men odamni yaxshi ko'raman, ko'chaga chiqarib qo'ymayman odamni. O'zim chiqib ketsam chiqib ketaman, voy. Unaqa o'ylamang, aka, ketdi. Odam uchun o'zi jonim beradigan inson bo'lsa. Qaronasi chetib o'zining qotgan ishlari menga yoqmayapti. Menga ham sezildi, yaxshi qilmayaptilar. Ko'rdingmi, odamga rolton berayotganini? Ha, ukam, ukamdan bekitganini qara. Yaxshi narsa emas. Nima deysan? Yo, olib kelamizmi uyga? Olib kelishga olib kela olamiz. Bu narsani hech qiyin joyi yo'q. Bilasizmi, otajonisi, men bir narsa o'yladim-da, sizga aytmoqchi bo'lib yurdim. Otajonni uylantirish kerak. Uylantirish? Ha. Hiç o'ylamagan ekanman. Chunki yolg'izlik faqat Allohga xos. Ularga ham mehr kerak, e'tibor kerak. Muhammad ham nimadir ekan? Hammaga to'g'ri tushuntirsak, hamma to'g'ri tushunadi. Masalan, sizda o'zingizdan siz bir kun yasha olmaysiz-ku, to'g'rimi? Yashayman. Ha? Bir kun yetmaydi-ku, qo'ysangiz-chi. Shunaqa qilib ukizlar bilan gaplashib ko'ring, tushuntiring. Muhammad ham telefon qilib ko'ring-chi, hoz. Sekin yotiq bilan tushuntiring, tushunadilar. Alo? Muhammad ami? Ha, aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim qayoqda eding? Men hozir uydan tashqariga chiqdim, mahallada bo'laman. Ko'risha olamizmi senda? Gapim bor edi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, ko'rishamiz aka. Bo'lmasa, mahallada ko'rishaveraylik. Qatta keling mahallaga aylanib. Bo'pti, yarim soatda boraman o'sha yerga. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Yarim soatdan keyin. Bo'pti, xo'p. Mayli. Bo'pti. Qamoqda gaplashib ko'raylik-chi. Chiroyli qilib yotoq bilan tushuntiring, hamma tushunadi. Hammasi yaxshi bo'ladi keyin. Ular ham qiynalmaydilar. Qani, tushunsa bo'ldi mana. Onasi? Ho'p. Xullas. Akam bilan bir maslahat qildik-da. Akam otamni uylantiraylik deyaptilar. Endi yoshlari ham katta, uni ustiga mehribon bir ayol bo'lgani yaxshi dedilar. Men aytdim, aka, shoshmay turing azingni, men bir qo'ni qo'shni ko'cha ko'yda gap so'z bo'ladi dedim. Hech bo'lmaganda keling, keliningiz bilan bir maslahatlashib, balki undan ham yaxshi bir fikr chiqib qolar dedim. Keyin haliga nima deydi? Balki keliningiz ham ma'qullasa bu narsani birgalikda to'yi tezlashtirarmiz deb maslahatlashdim. Shunga sen nima deysan onasi? Voy, adajonisi, yaxshi o'ylabsizlar. Lekin yana bir tarafini o'ylab ko'ring. Sizning sharoitingiz bormi? Nimaga? Qarang, ertaga adajonni uylantiramiz, to'g'rimi? Ertaga o'rtada bola bo'lib qolsa, uy joyimiz adajonni bolalariga qoladimi? Biz boshqa uyga chiqib ketishga sharoitimiz bormi? Yo'q, eti sharoitimiz bormi? Sharoitim bor desiz, mayli uylantirib qo'yinglar. A masalani bu tarafini ham o'ylab ko'rish kerak-ku, adasi. Siz hozir bir tarafini o'ylab gapiryapsiz. Akajon gapiraveradilar. Uylantirib yorsangiz, chiqarib yorsangiz, ertaga biz qiynalib qolamiz. Ularga hech narsa emas. Ular o'zlarini o'ylab gapiryaptilar, adasi. Ertagachi qo'ni qo'shni nima deydi? A siz ozmuncha odam taniydimi? Mani dugonalarimchi, voy, kop-kotta adasini uylantiribdi demaydimi?
Ay yaşlar yani bir joyga yetib qoldi. A bu yog'iga yolg'iz o'tsang hech narsa qilmaydi. Bu og'ini o'ylamanman-da shu. Akamga ham o'zi aytdim bekorga maslahatlashing. Hozir yana sabr qilib turing deb. Shu bekorga emas-da. Yaxshi ham men bilan maslahatlashibsiz adasi. Bo'lmaydi bu. Men hozir sharoitim yo'q, olib chiqib ketishga. Akizlarga to'g'ri tushuntiring, xo'pmi? Shu. Uni ustiga yana noto'g'ri tushunib qolmasinlar adasi. Ayya, unaq qilmaydi. Uni ustiga bu uy onamdan yodgorlik bo'lsa, birovga berib qo'yamanmi? O'shadi. Xullas. Bitta bu narsani unut bo'ldi, men akam bilan o'zim gaplashaman. Mayli. Shu gaplashing. Xo'p. Uylantirib qo'ymanglar yana adajonni. Xo'p. Shu uy joylarni berib qo'yarmidimmi? Akajon ham bir narsani bilmasin, gapirmaydilar. Yaxshi. Ada, ukam bilan biz maslahatlashib ish boshladik. Nima ish bolam? Sizni uylantirmoqchimiz. Biroq siz ukangizlar bilan maslahatlashsak bo'larmidi? O'zingizdan o'zingiz gap boshlab qoldingiz. Biz ukam bilan kelishib olganmiz. Qarang ada. Siz o'zingiz bitta o'zingiz bizani o'qitdingiz, katta qildingiz, tarbiya berdingiz. Mashinani ko'ni yarim to'lmasin, uylanmadingiz. Yoshingiz o'tdi. Ertaga baribir suyanchig'ingiz kerak. Erkalik qiladigan odamingiz kerak. Men ishlaman, ukam ishda. Bu narsa bo'lib qolsa-chi sizga, biz yo'g'imizda. Qo'y bolam, sizlarga og'irligim tushmasin. Og'irligingiz tushmaydi, nima og'irlik bo'ladi uni? Barq sizni ko'ni qaraydigan odam kerak. Aka? Akaganinglarni aytmaysizlarmi? Ha, Muhammadami o'zimiz. Yaxshimisiz aka? O'sha tema haqida gaplashib o'tiruvdik. Qaysi? Kecha siz bilan gaplashganimiz haqida. Kelinni xabari yo'qmi deyman? Yo'q, xabar bor aka, faqat bitta narsada biz keliningiz bilan maslahatlashdik, u narsa ochig'ini aytganda noto'g'riligini siz bilan bizga umuman olganda o'ylamizga umuman to'g'ri kelmas ekan, bilasizmi nimaga? Nimaga to'g'ri kelmaydi? Mana misol uchun aka qarang. Sizni do'stingizdan ko'ra dushmaningiz ko'p. Xuddi shunaqa meniki ham. Men ham do'stimdan ko'ra dushmanim ko'p-da. Ukam, qo'y, qo'ni qo'shnilarni, dushmanlarni o'ylamagin. Aka, bitta narsani eshitingda. Mana mana bunaqa holatda hozir odam uylantirib qo'ysak bor-ku, bilasizmi? Voy, meni boshim yerga egiladi. Siz o'ylayapsizmi? Hamma gap-so'z qiladi, keyin qanaqa qilib yuramanmi? Uni ustiga mayli, otamni hozir bor-ku, qarang. Voy, yomon ayolga bilib-bilmasdan yomon ayolga uylantirib qo'ysak, bilasizmi hozir nima bo'ladi? Yana boshlarini egib, kunlari o'sha bir keraksiz insonga qoladimi? Ha? Siz bilan men berayotgan mehrdan battarini oladimi shu odam? Ukam, sani vaqting bo'lmasa, meni vaqtim bo'lmasa, kelinni vaqti bo'lmasa, ertaga yoshlari o'tyapti. Bu narsa bo'lib qolsa-chi biz yo'qmiz. Aka, bu endicha bitta narsada yosh bolani gapida. Uni vaqti bo'lmasa, buni vaqti bo'lmasa, meni vaqtim bo'lmasa, mana keliningizniki bor. Keliningizniki bo'lmasa, sizniki bor. Sizniki bo'lmasa, kenayimniki bor. Ora-orada bemalol kelib bir-birimizni ko'rib turaveramiz, aka. Endi yosh bolani gapini qilmasangiz-chi, aka. Kelinni vaqti bo'lmaydi, ishda bo'ladi u. Aka, yana bir marta aytib, mana mana shu keliningiz bor-ku, bechora. Otamni ko'ngliga shunaqa chiroyli qaraydi, har safar yaxshi qaraydi, va biror marta malol kelmaydi. Bo'l, to'xta. Shunda sen bilan tashqarida gaplashib olaylik. Shunda gaplashib olaylik sen bilan. Xo'p. Xo'p, shunda tushuntirib kelay. Aka, men qarab qolmadimmi? Nima uyda kelin gapiradigan bo'lib qoldimmi? Sen tushunmadim. Kelin bilan shunga kelishdinglarmi? Bu nima deganingiz aka? Keliningiz bilan gaplashdik. O'ylab qarasiz, rostdan ham bor-ku bitta narsada. U ko'ni qo'shni gap bo'lib jonga tegadi. Do'stdan ko'ra dushmanimiz ko'p bo'lsa aka. Sen nimadan qo'rqasan o'zi? Bitta shu gap so'zdan qo'rqasanmi? Yo'q, endi uylantirish yaxshi narsa emas-da. O'zi tushunasizmi? O'zi yoshi katta bo'lib qolgan odam uylantirish g'alatida men bilan aka. Baribir bularga bitta sherik kerak. Uyda bitta o'zlar ko'mayli. Yoshlari o'tyapti. Ertaga bu narsa bo'lib qolsa-chi? Aka, u bog'ona qilmang. Mana kelinni so'zi yaxshi qarayapti. Hech qanaqa bir anov bo'lmasin. Men qarayman qo'ldan kelgancha. Siz ham qarayapsiz, kelib turibsiz. Bilmadim, gapiradigan gapmi, gapirmaydigan gapmi? Men adamdan so'radim. Ana kuni rolton chaymas esingdami? Ana kuni qozon ko'p yemagan ekansiz. Yog'loq ham yemayman degan ekansiz. Qachon? Rolton yegan kuningiz. O'sha kun kelin boyaqish ovqatga uspet qilmagan ekan. Uni ustiga qozon ko'p olib kelganini bilganim yo'q. Ukangiz. Berganini yeb turibman-da o'g'lim. Yo'q, hayron qoldim, hech bizaga yedirmasingiz yoshligimizda. Uyda qozonqob bo'lib turib, xotining rotdan kirib bergan. Bor edi-ku uyda qozonqob shu kuni. Olib kelganimni mana oldimga qo'yding-ku. Ochiqni aytadigan bo'lsam, odamni men uylantirmayotganim sabab bilasizmi? Ha? Hozir uylantirsak bor-ku. Men keyin sharoitim yo'q, boshqa uyga olib chiqib ketishga tushunasizmi? Birinchidan, ikkinchidan hozir uylantirganimizdan keyin o'rtada bitta bola bo'lib qolsa,
Çoğusma, kim ne makalama, ben çıkıp geçim kereyim mi? Oylanma, uzun şunu da zorga bakıyordukken bozum, şaraitim ona kadar zor olmaz. Onun üstü ki, anu, eğer uylantırken ki, böyle bulmayan takdirdeyim. Anu, ayolu farzantları bulsun. Farzantları gelip, uygulama, dava gelmemeyip, kosa ne buladık ki? Ben de çündüm, kendim sana, maksadeyim. Sanki otomaz, sanki uykereyken. Ben uzun olup çıkıp gitme, uzun uylantırma, uzun uyuyacak haberim. Sen, hatın, çizgen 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 erkeği olsan, yaşa var erkeği. Onların vafatından keyin menga vasiyat qilgandi. Meni vafatından keyin adasi uylaning. Bolalarim onasi qolmasin. Soliha bir ayolga uylaning deb oylaring menga vasiyat qilgandi. Lekin men uylanmadim. Nimaga? Begona o'gay ayolni qo'lida qolishlarini xohlamadim. O'zim onalik qildim, ham otalik qildim. Yemay yedirdim, kiymay kiydirdim. Birinchi bolam yesin deb aytdim. Sizlarni mana shunday katta qildim, o'qitdim, ulg'aytirdim. Lekin sizlarni qilayotgan ishlaringizni qaranglaring. Bollarım seni de uğraşıyorsunlar. Muhammed Amin sana oğlum sıkılmayın şu huyu sana ki. Ben uylengen tadırım diyeyim. Bu huyu sana fakat sana kaladı. Ata, narsaları yapıştırayım. Siz ben bilen ketez. Ben uzun sizi alıp çıkıyorum ben. Xullasdi, men zo'r ayol topdim. Ayol? Ha? Nima? Voy, o'zingiz aytdingiz-ku, Adajonni uylantiramiz dedik. Kelishuvdik-ku. Ha, bu narsaga sen qarshi chiqding-ku, uning ustiga meni ham qayrading, meni qop ketdik, odam ketdi uning ustiga, xafa bo'lib chiqib ketdilar. Voy, adasi, meni kechiring. Endi hamma ham gunoh ish qiladi-ku, meni ham shayton yo'ldan uribdi-de. Adajonga boshimiz egib kechirim so'rasak, kechirarlar, Adajon-ku. Uyuma kereksiz bir matah uchun men akam bilan urushib qoldim. Uyma, ey ko'chaga chiqib araba tortsam ham borki kvartirada yashasam bo'lardi-da, lekin seni gapingga kirdim men ahmoq. Adasi, shuni tushunib yetdim men. Ketganlardan beri na barakamiz, fayzimiz ham yo'q. Kechirim so'raylik Adajondan. Kechirim so'raymiz, qaysi ayolga to'ssansan? Ha, ayolmi? Ana domimizdagi ro'paradagi dom bor-ku. Hop. O'shda Xadicha opa bor. Anchadan beri bevalar. Keyincha Adajonisi. Adajon bilan bir ikki marta salomalik qilganlarni ham ko'rganman. Yo'q. Ha. Adajonisi, telefon qila qoling, iltimos. Kechirarlar, bizani nima deysiz? Bilmadim, o'zim turchi. Alo. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Aka. Iltimos bizani kechiringlar. Shayton yo'ldan urdi azini, ahmoqlik qildi. Sizlarni oldinglarga o'tmoqchi edik. Otamdan bir og'iz uzr so'rab qo'ymoqchi edim. Kelinizam, banam to'g'risini aytsam bu qilgan ishimizdan afsuslanib o'tiramiz. Uyimizda fayz baraka yo'qolib qoldi, aka. Ha, keyinchi aka haligi bir yengillik bor. Hali adamga agar anu nima deysizmi, ayol topmagan bo'lsangiz, biz bitta zo'r ayol topdik, aka. Siz ham uni taniysiz, juda ham yaxshi ayol. Ha, bo'ldi, hozir bo'lmasa yo'lga chiqamiz biz, aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Mayli. Bo'ldi, boramizmi? Ha, ketdik. Dur, kiyiming tez-tez kiy. Bo'ldi, bo'ldi, kiyiming tez-tez kiy.